Assalomu alaykum. Tajriba o'z YouTube kanali obunachilari, kuzatuvchilari. Xudo xolasa yana bitta partiya jo'jalarimiz ochishni boshladi. Soni 25 ta 27 ta xudo xolasa 27 ta tuxum bor tagida. Ertaga ertalabgacha 3-06-gacha inshaalloh ochib chiqadi. Allohning izni bilan xudo xolasa kimga qiziqarli bo'lsa, kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 25 ming so'mdan optimiga. Dastavkasi yo'q. Butun vodiy bo'ylab 40 ming so'mdan dastavkasi ichida degandim. Qimmat deyishdi, tushunishmabdi odamlar. 40 ming so'mdan butun vodiy bo'ylab dastavkasi ichida deganman. 10 ta zakazga ham. Mana 25 ming so'mdan marhamat, mana arzon narxlarda. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Shahrixon tumani, Do'stlik MFI. Dastavka Petakgacha. Dastavka xizmati o'zinglardan. Mana onalari, otalari o'ta yirik. Немецкий, французский liniyalar. Как бы bular broiler почти. Yaxshi boqsanglar, otalari 10 kilo, erkaklari, xo'rozlari 10 kilogacha, makiyonlari 5-6 kilogacha go'sht qiladi. Boqishga bog'liq. Agar jo'ja ochirib bulardan sportivniy holatda foydalanaman desanglar, 3 kilo, 4 kilo makiyonlari, xo'rozlari 4 kilo, 5 kilo atrofida bo'lishi kerak. Sportivniy rejimi. Xudo xolasa mana keyingi partiyalarimiz ham bor. Bularda xudo xolasa navbatma-navbat shu 3-4 kun bir hafta, 3-4 kun bir hafta oralig'ida ochishadi, xudo xolasa. Kimga kerak bo'lsa, qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Jo'jalar xudo xolasa bor, sirop. Obuna bo'lib qo'yinglar. Like, podдержка uchun hammanglarga rahmat. Kommentariyani o'chirib qo'yaman. Vaqtim yo'q javob berishga. Chalg'ib bo'lyapman o'zim ishlarim bilan. Javob bera olmay qolsam xafa bo'lasizlar. Shuning uchun kommentariyani o'chirib qo'yaman. Nomerlarim bor: 95 390 04 03. Manzil Shahrixon tumani. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.